keyingi bekat 12 noyabr. noyabr izrail Alex Pereira ga qarshi bundan tashqari ikki amerikalik jangchi maykel chenler dastin porega qarshi o'z kuchini sinab ko'rmoqchi the... ushbu turnirdan qo'shimcha daromad ishlab topishni xohlaganlarga kommentariyadagi sayt vaсыlk eslatib o'tmoqchiman saytga kirib ro'yxatdan o'ting va o'z jangchingiz g'alabasidan yaxshigina pul ishlab toping promokod tahlil m ikki vazn toifasida sobiq ufc chempioni genriy esa xudo islom maxachev va aleksandr volkanovskiy o'rtasidagi bo'lajak super jang haqida o'z fikr bilan o'rtoqlashdi islam balandroq kattaroq va kuchliroq yigit u sening zarbangga dosh bera oladi va oldinga intiladi bu yigit o'ziga shunchalik ishonadiki u aniq nima qilishini yashirmaydi u seni parterga oladi va seni bo'g'adi va bunday jangga tayyorgarlik ko'rish uchun senga ko'proq vaqt kerak bo'ladi e'lon qilingan rejaga ko'ra chempionlar super jangi 11 fevral kuni Perthda uikki 284 da bo'lib o'tishi kerak va uch karra chempion avstraliyalikning ushbu qarama qarshilikka yaxshi tayyorgarlik ko'rishi uchun yetarli vaqt bo'lmasligiga ishonch komil nega ular fevral oyida avstraliyada buni qilishni xohlashlarini tushunmayapman hali erta aleksandr men senda mahorat borligini bilaman lekin bunday yigit bilan kurashish uchun senga 4 oydan ko'proq vaqt kerak bo'ladi va senga to'g'ri sparring sheriklar va murabbiylar kerak yuqoridagilarni inobatga olgan holda amerikalik rossiyalik g'alaba qozonib vazn toifasidan qat'iy nazar eng yaxshi ufc jangchilari reytingining birinchi qatoridan valkanovskiyni chiqarib yuborishiga ishonadi charls olivera hech bo'lmaganda taqdimotlarga ega edi men valkanovskida ham borligiga shubha qilmayman lekin u buni bizga ko'rsatmaydi qolaversa u pastroq rossiyada esa uning uslubida jang qila oladigan past bo'yli do'stonliklar to'la aytmoqchimanki islam uchun valkanovskiyga o'xshash yigitlar toplandi. men valkanovskiyning pound for pound reytingidagi yetakchiligi qisqa bo'lishiga ishonaman va maxachev to'xtatilmaydi valkanovsk uchun yengil vazn toifasida debyut qilish juda ham qiyin deb o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi genri sexudo og'ir vazn toifasida sobiq ufc chempioni jon Jones, joriy yil oxirigacha sobiq divizion chempioni stipe miochiga qarshi og'ir vazn toifasida debyut qilishdan umid qilmoqda uning ajoyib so'zlari men senga olov beraman stipi bu olov o'chira olmaydigan olov bo'ladi shartnoma tuz yoc ikki yuz sakson ikki deb yozdi jons ijtimoiy tarmoqda o't o'chirish xizmatida ishlaydigan stipeochec ishora qilib eslatib o'taman sobiq ufc chempioni stipen myochech hozirga qadar amerikada o't o'chirish xizmatida ishlaydi avvalroq ufc prezidenti dano ayt jon jonsning qaytishi kelasi yilning bahoriga rejalashtirilayotganini e'lon qilgan edi bu haqida jon jons hayratda ekanligini aytib u allaqachon bo'lib o'tadigan uckki yuz sakson ikki turnirida stepen myochechga qarshi jangga tayyorgarlik ko'rayotganini aytdi o'ninchi dekabr kuni las vegasda shu bilan birga e, fransis niganoning murabbiyi va menejeri erik niksik ushbu vaziyatni sharh ar ekan uning shogirdining jon jonsga qarshi ke jangi kelasi yilning mart oyida ishlab chiqilayotganini aytdi fikrimcha jon jons tezda ga qaytib myochich bilan birinchi og'ir vazndagi jangini o'tkazmoqchi nigano esa jon jonsdan umid qilmoqda shunchaki hozircha jon jons va myechich o'rtasidagi jang rasmiy aniq emas ammo jons meochichni jangda yoqib yuborishi bilan tahdid qilmoqda lekin mechich qayerda oxirgi marta nokaut bo'lganidan keyin stipi qayerga yoqoldi oxirgi nokaut bo'lganidan so'ng na intervyu berdi na twit yozdi va jon jonsga atvet yozdi fikrlaringizni pastda yozib qoldiring o'rta vazn toifasidagi amaldagi ufc chempioni izrail adesanya aleks pereraga qarshi bo'lajak jangdan umidlari bilan o'rtoqlashdi shuningdek kelajakdagi raqiblari nomini ham aytib o'tdi uning gaplari hayotda nima qilsangiz ham unda har doim qo'rquv elementlari bor va ko'p odamlar bu bosimni sindirishadi lekin men bu bosim ostida gullab yashnayapman bilamanki oxirgi raqiblarimdan farqli o'laroq alek omon qolish uchun qafasga kirmaydi u oldinga boradi va meni mag'lub etishga harakat qiladi bu meni hayajonlantiradi va ilhomlantiradi menga bu bosim kerak ayniqsa medison square gardendagi katta chiroqlar bilan butun dunyo tomosha qilayotganida eslatib o'tamiz izrail adesaniya va aleks pereri o'rtasidagi o'rta vazn toifasidagi chempionlik jangi o'n ikkinchi noyabr kuni nyu yorkdagi medison square gardenda bo'lib o'tadigan ufc ikki yuz sakson bir turnirining asosiy jangi bo'ladi ikki vazn toifasida sobiq fc chempioni konor makregor kelasi yilning birinchi choragida oktagonga qaytishni rejalashtirmoqda bu haqida irlandiyalik o'z muxlislariga ijtimoiy tarmoq orqali jonli muloqot orqali ma'lum qildi uning gaplari men tezda qaytaman umid qilamanki ikki ming yigirma uchinchi yilning boshida birinchi chorakda bir joyda dedi makregor yana bir necha oy va men yig'inni boshlashga tayyorman men kelajakni bashorat qilaman uning ichida oltin bor deb qo'shimcha qildi u sms xabarda bir kun avval makregor islom maxachevning Charles aliver ustidan qozongan g'alabasini sharhlar ekan yengil vazn toifasida UFC chempionlik komandani qo'lga kiritgan rossiyalik jangchi bilan oson kurash olib borish imkonini beruvchi jangovar tizim ishlab chiqqanini ma'lum qilgandi biroq oktagonga qaytishni rejalashtirishdan oldin konor makgregor Dustin puriga qarshi oyog'ini sindirib e olgan va janglarga qaytish uchun yusada sinov testlaridan o'tish kerak aqsh antidoping agentligi irlandiyalikni uzoq vaqt davomida doping tekshiruvidan o'tkazmagani haqidagi ma'lumotni ufc prezidenti dan way rasman tasdiqladi demak tez orada konorni qaytishi haqidagi safsatalar mutlaqo mantiqqa to'g'ri kelmaydigan xabarlar chunki jangchi ufca jang qilishi uchun 6 oy davomida doping agentligi nazoratida bo'lishi kerak aniqroq ma'lumot konor kelasi yilning choragiga qadar emas choragidan keyin oktagonga qaytishi ehtimoli katta fikrlaringizni pastda yozib qo'ying hozircha tezkor va aniq yangiliklarimiz shulardan iborat edi video yoqqan bo'lsa videoga layk bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ying shunda siz keyingi roliklarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz barchaga xayr